ko'cha sovuq, qorong'u tunda yana ko'zlarimga uyqu kelmagan. Har kungi holatimdan pushaymonman, sodda yuragim qiynalar. Sababi yana yolg'izlik, sog'inch bilan har kunni tinmay kurashish. Lekin go'xida yengilib, dardimni ichki yutib, sevilmagan yurakni tilga pora holatidan achinish. Bunday vaziyat menga endi begona emas. Nega yorim yonimda emas? Axir ko'ngil berib tepish gunoh emas. Nega o'zga bag'riga yutilib meni unutib ketding go'zalim? Xato bergan va'dalaringni unutib sevgimni kapsitib qalbimni o'qsitib, xuddi oramizda hech qanday iliq munosabat bo'lmaganday, ko'zlar ko'zlarga tushmaganday, qo'llar qo'llarga tegmaganday ketarsan o'zgalarni molu davlatni tomoni. Yuragimdan, ko'zlarimdan, so'zlarimdan nechun ketarsan? Yuragimdan, ko'zlarimdan, so'zlarimdan nechun ketarsan? Seni sog'inganda qaydan topay seni? Qalb seni sog'inganda qaydan izlay seni? Ayrildim mana xot, endi jonim sendan ne xato o'tdi ayt, bilolmadim mendan yuragimda. Nega endi sevgani sevganiga sevilmas? Bir umr bu hayotda ular nega birga emas? Manimcha bir inson bir insonga ko'ngil bersa, o'sha insondan boshqasi ko'ziga ko'rinmas. A bizda nega unaqa holat bo'lmadi? Man tanlaganim nega durmani tanlamadi? Molu davlat mandan shunchalik ustun bo'ldimi? U bevafo chin sevgimni qadriga yetmadi. Sovuqdan qaltiragan yuzlarimga bir qara, sog'inchdan paydo bo'ldi yuragimda bir yara. Senga intilishdan bormikan endi samara? Qalbimda oqqan qonlarim menda qo'qora. Ko'rinmaydi ko'zlarimga quyosh kulgan kunduz, qora bulutlar atrofida ko'rinmas yulduz. Oy qayg'uradi ko'rib holimni kecha kunduz. Ne kulfatlarga solding meni bevafo afsus. Yuragimda, yuragimda, ko'zlarimda, so'zlarimda ketarsan? Yuragimda, yuragimda, ko'zlarimda, so'zlarimda nechun ketarsan?